kelinglar bugungi videoyimizda biz sizlar bilan dasturlashdagi yana bir muhim mavzu haqida gaplashamiz bu mavzuyimiz mantiqiy operatorlar deb nomlanadi demak mantiqiy operatorlar o'zi nima ular qanday vazifani bajaradi bugungi videoyimizda mana shu haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lamiz buni o'rganishda men biroz murakkabroq mavzu bo'lgani uchun soddaroq mashqni tanlab oldim ya'ni to'rt kvadrat o'yini to'rt kvadrat o'yini biz yoshligimizda to'rt kvadrat o'yini deb nomlar edik va bu yerda biz sichqonchani qaysi kvadratning ustiga olib boradigan bo'lsak uni rangini o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi ya'ni oq rangga o'zgartirib qo'yishimiz kerak bo'ladi mana shu bugungi vazifamiz bu vazifani bajarishda albatta shart operatori va mantiqiy operatordan foydalanamiz demak bu yerda men birinchi navbatda mana shu oq to'rtburchakni hosil qilib olaman birinchi navbatda fil buyrug'idan foydalanamiz keyin to'rtburchakni hosil qilamiz demak to'rtburchakni koordinatalari uchun mana bu yuqori chap to'rtburchak koordinatalarni biriktiramiz birinchi navbatda chunki birinchi biz yuqori chapdagi mana shu kvadratni rangini o'zgartiramiz demak bu yerda uni hosil qilib oldik endi shartni kiritishimiz kerak bo'ladi shart qanday bo'ladi shart bizda agar maus ning qiymati kichik bo'lsa ikki yuzdan mana shunday holatda bizda oqqa bo'yalsin mana shu to'rt burchakimiz degan buyruqni beramiz endigi navbatda mana shu to'rt burchakning aytaylik kvadratning ustiga olib boradigan bo'lsak uning rangi oq bo'lib turibdi lekin qachonki uning pastgi mana shu aytaylik chap tomondagi kvadratning ustiga olib borsak ham uning rangi oqligicha turibdi aslida bu yerda u o'z holiga qaytib qolishi kerak edi mana shunday holatda biz bu xatolikni qanday to'g'irlaymiz bu xatolikni biz mantiqiy operatorlardan foydalangan holatda to'g'irlaymiz mantiqiy operatorlar bizda ikkita ya'ni ular va va bizda yoki ya'ni bu yerda men ikki marotaba va demadim mantiqiy operatorlarning biri va ga teng ya'ni u mana bunday belgi bilan ajratiladi va bu yerda biz maus irkga ham tekshirishimiz kerak bo'ladi va biz birdaniga ikkita shartga tekshirmoq tekshiryapmiz ahamiyat bering biz bu yerda birinchi navbatda maus ga va maus kga tekshirmoqdamiz endigi navbatda natijani ko'radigan bo'lsak bizda mana faqatgina biz yuqori chap tomondagi mana shu kvadratga olib boradigan bo'lsak uning rangi o'zgarmoqda mana shunday qiziqarli mashq ana endi kelinglar uning yonidagi mana shu kvadratni ham biz rangini o'zgartiramiz buning uchun avvalgi kodimizdan ya'ni nusxa ko'chirib olamiz va yuqori o'ng tomondagi kvadratni ham koordinatalarini ko'chirib olamiz uni o'zgartiramiz va bu yerda shartni ham o'zgartiramiz shartda bizdan endi mas x katta bo'lishi kerak endigi navbatda mana bu kvara ustiga olib borsak ham bizda muvaffaqiyatli ishlamoqda demak biz buni uddalayapmiz mantiqiy operatorlarni tushunyapsiz a ana endi kelinglar biz mana bu to'g'ri chiziq haqida gaplashsak ya'ni mana bu to'g'ri chiziqlar bizda to'rtta kvadratga ajratgan to'g'ri chiziqlar va mana shu to'g'ri chiziqlarning ustida kelinglar mana shu sichqonchani ustida harakatlantiradigan bo'lsak biz bir matn hosil bo'lsa ya'ni bu matnni hosil qilib olamiz mayli u qizil rangda bo'la qolsin va menun text day man va aytaylik matnni o'ylab turinglar qanday matn hosil qilamiz demak bu yerda men ikki yuz ikki yuz deb yozib oldim va bu yerda aytaylik ogoh bo'ling deb yozib qo'yaman chunki biz qandaydir to'g'ri chiziqga ega bo'lgan mana shu chiziqni bosdik degan ma'noni anglatadi ana o'shanda bizda ogoh bo'ling degan yozuv hosil bo'lsin buning uchun shartni kiritamiz qanday shart birinchi navbatda bizdagi mouse x ya'ni mouse x teng bo'lishi kerak ikki yuzga -e. va mana shunday holatda kelinglar natijani ko'ramiz bu yerda mana bu kodlarni tartiblab olamiz va mana ko'rib turganingizdek biz markazga ya'ni ikki yuz pikselga olib boradigan bo'lsak matn hosil bo'lmoqda kelinglar mana shu matnni biz uh, biroz uh, aytaylik chaproqqa yoki pastga harakatlantirganimizda y o'qi bilan ham tekshiramiz buning uchun yana vadan foydalanamizmi kelinglar vadan foydalanib ko'ramiz mas y ham bizda teng bo'lsin ikki yuzga demak natijani ko'ramiz natijamiz o'zgarmadi to'g'rimi natija bizda o'zgarmadi hali ham biz markazdagina mana shu matnni hosil qilmoqdamiz mana shu markazga olib borsak bizda matn hosil bo'lishi kerak mana ko'rib turganingizdek va bu yerda kelinglar nega bunday bo'ldi o'ylab ko'ramiz nega bu yerda biz va degan operatordan foydalandik aslida biz yoki degan operatordan foydalanadigan bo'lsak mana bunday qilib bizda biz kutgan natija hosil bo'ladi chunki yoki degan operatorning vazifasi goh mana bu shart bajarilsin goh mana bu ya'ni agarda bu shart bajarilmasa bunisi bajarilsin agarda bunisi bajariladigan bo'lsa bunisi bajarilmay qo'yaversin degan ma'noni anglatadi demak ana endi natijani ko'radigan bo'lsak bizda mana ogoh bo'ling hosil bo'lmoqda va qachonki biroz pastroqda ham bizda mana shu natija hosil bo'lmoqda mana shunday tartibda faqatgina biz ikki yuz pikselni aniq topa olmayotganimiz uchun u mana shunday biroz o'yinqaroqroq holatda hosil bo'lmoqda ya'ni o'ynab o'ynab hosil bo'lmoqda desak ham bo'ladi va mana shu mantiqiy operatorlar edi ya'ni bu yerda nechta shart yoza olamiz desangiz bu yerda istalgancha agar sizning dasturingiz uchun oltmishta shart yozish kerak bo'lsa oltmishta yozsangiz ham bo'ladi kelinglar davom ettiramiz ya'ni bu yerda mouse mas aytaylik uchdan katta bo'lsin ya'ni uch katta bo'lsin albatta va qachonki mana bu yerga olib borsak ko'ryapsiz a matn hosil bo'lmoqda yoki mana shu matnni ya'ni mana shu shartni davom ettiramiz yana bir marotaba mouse x deymiz aytaylik u katta bo'lsin uch yuz to'qson yettidan endigi navbatda biz mana bu yerga olib boradigan bo'lsak bizda matn hosil bo'lmoqda ko'rib turganingizdek biz birdaniga to'rtta shartni yozdik va bu shartlarni siz cheksiz ravishda davom ettirishingiz mumkin albatta juda ko'p yozishni ham maslahat bermayman bu dasturni biroz chalg'itishi mumkin bo'ladi va biroz qiyinchilik tug'diradi